Mana bu Shohin Gijdilloh. Ana. Qoratog'. Mana bu Zubayt Qalliq. Qalaq bu. Mana bu To'g'o. O'zbekiston. Qashqadaryo bo'risi. Trenirovka qilyapti. U yor nimaga kladchikka yordamchi Suhrobni o'zi. Ikkalasi uryapti. Mana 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 mana. Buni qara. Shogirdini qara, mana mana mana. To'g'o bunaqasi turib mashq qilyapti. Mana. Biz sport zal o'tyapmiz bu yerga, sport zal. Yo'q ey. Assalomu alaykum.